birinchi sinfdan 4-chi sinfga o'qiydigan bolalarning umumiy soni 7 ta. Elektr tokidan hech narsa kerak emas. Faqat suv bo'lsa bo'ldi. İkita kompaniyada ham aloqa yo'q. Bunaqa telefonlar bu yerda ishlamaydi. Bu yerda faqat mana bunday maxsus aloqa vositalari ishlaydi. Manzil loyihasi bilan ko'p joyga sayohat qilganmiz, lekin bugun sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan qishlog'imizdagi sharoitdagi qishloqni hali ko'rmaganmiz. Aynan bugun sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan manzilimizdan hayratlanishingiz tabiiy. Ko'rsatuvimizga like bosing va izohlar qoldiring. Obuna bo'lishni unutmang. Bugun ko'rsatuvimiz hammasidan o'zgacha bo'ladi. Tabiatining go'zalligi tufayli Navoiy viloyati Xatirchi tumanining Angidon mahallasi Xatirchining Shvetsariyasi deb ta'rif etiladi. Mahalla hududiga kiruvchi xonaqov va shaldiroq qishloqlaridan oqib o'tuvchi soylar, atrofdagi tog'larning joylashuvi va hamda musaffo havosi insonlarni o'ziga jalb qilib kelmoqda. Mahalla nomini kimdir chuqur soy deb ta'rif bersa, kimdir tentak soy deb tarjima qildi. Yana kimdir boshqa ma'noni aytdi. Xullas Angidon nomi nima ma'no anglatishi bo'yicha batafsil ma'lumot olishning iloji bo'lmadi. Angidon qishlog'ini tabiatni har qanday odamni bahri dilini ochib yuborishiga ishonchim komil. Balki yilning boshqa fasllarida kelsangiz bunaqa tabiat manzarasini ko'rmasligingiz mumkindir, lekin hozir aynan aprel, may oylaridagi mana bu soy bo'yidagi manzara, o'simliklar, gullarda ochilgani odam kayfiyatiga juda ham boshqacha ta'sir qiladi. Bahri dilingiz yayraydi. Mana hozir ichkariga yurganimizda ham sizlarga ko'rsataman. Mana gullar ochilgan, har xil rangda oq nima deydi, pushti, sariq, mana bunaqa o'tlar, bunday soy. Bu faqat insonni nima desam bo'ladi, asablarini dam olishiga, charchoqlari chiqib ketishiga xizmat qiladi xolos. Bu yerda har bitta xonadonda kamida 50 ta echki bor. Kimdadir 100 ta, 150 ta, kimdadir 400-500 tagacha. Yo'q deganda 50 ta, 60 ta echki bor. Shularni sog'ib, shundan yaxshigina daromad olishadi. Hozir echkini qo'rasiga o'tamiz. Mana hozir echkini soqqandan keyin sutni qaynatib turib, uni qattiq qilib o'tgandan keyin mana bunaqa holatda ilib qo'yiladi. Keyin esa buni kivi qilinadi. Hozir kivi qilish jarayonini ko'rsatamiz. Undan keyin ajragan qatiqdan qurt qilinadi. Bu nima desa bo'ladi, ishlab chiqarishisi ham bo'ladi. Asosiy qishloqdagilarda asosiy daromaddan bittasi aynan qurt va sariyog' sotish. Tabiiy o'tlardan, giyohlardan yegan echkini sutidan bo'lgan qurtni yeb ko'rsangiz, o'zingiz bilasiz, buni tasib ko'rganlar bilishadi.
mana o'sha qadimdan sariyog' olish texnologiyasi saqlanib qolgan bu yerda. Qadimdan, ya'ni odamlar qanday qilib sariyog' olinganini hozir ko'rishingiz mumkin. Bu avval sut sog'iladi molda, ha? Sut sog'olamiz, uyga olib kelib sidiramiz. Suzib olinadi. Pishiramiz. Yaxshi qilib aytib turib, aytib berar ya. Yaxshi qilib sidiramiz. Keyin qaynatamiz uni. Qaynagandan keyin siqina qilib uyitamiz. Qul kuymaydigan bo'lib uyitamiz. Keyin uygandan keyin qattiq bo'ladi. Qattiq bo'ladi. Asosan turvoy tutib, turvoyga oqizib, ana qiladi. Bir turvocha qilib, keyin bir tovoqcha soladi. 1.5 soat, 2 soat suv solinadi. Yozgi kunda suv solinmaydi. Yaxta-yaxta solsangiz, moy qattiqroq bo'lib pishadi. Keyin yuziga ko'pirib, sariyog'ni sal-sal yaxta suv urib-urib, moyni olamiz yuzida. Bunisi olinmaydi. Moy olinmaydi. Hozir ya'ni suv qo'yishganingizda qattiqqa betiga o'sha sariyog'ni ajratib chiqaradi. Ha, uchun bunday qilib ko'p-ko'p qilish kerak, tez-tez qilish kerak. Tez-tez bosilgandan so'ng chiqib o'chadi. Kelinchi bo'lmasa sariyog' Shunaqami? Mana bu suvni ko'targanda to'zimni ko'tarib olsa suv chap chiqib ketadi. Shunaqami? Bundan keyin sariyog' ajragandan keyin ichidagi nima qilinadi? Suv. Ya'ni moyni suvga salgina suv urib, moyni olamiz sovuqchaga. Keyin yana o'ramiz. Shu. Yoz kunlari 5 minutgacha boradi. Qish kuni sal uzoqroq. Uzoqroq. Oson bo'lsa-ku. Bu oldinlari mana bu narsa yog'ochdan bo'lardi-da. Ha, yog'ochdan. Hozir echkini sutidan yutilgan, ya'ni olingan qatiqdan qurt. Qurt tayyorlanadi, moyini olasiz, undan keyin buni xaltaga solib bostirib qo'yasiz. Hozirgi kuvdan keyingi jarayon. Buni qaynatadi, ozroqqina qaynatib xaltaga solib bostirib qo'yamiz toshga. Qanchada quriydi? Bir kunda quriydimi? Ha. Qurib qoladi, havo issiqmisa. Nechta qurt qilasiz bir kunda? Bir kunda kattalarga mana bir kunlarga qurtlarim qilamiz. Kishi bo'lsa 4 soat qurtlar qilib qo'yamiz. Ikki kishi qilsak. 4 soatda? 4-ta soat bilan. Nechta bo'ladi shunda jami qurt soni? Soni hisoblamaymiz, katta-katta soatga qilamiz. Nechkilar bo'ladi qurt shunda? Qurt endi ko'p bo'lsa. Endi 3-ta soatlarda bo'lsa? 3-ta soatlarda bo'lsa bir 6 kilolar, 7 kilolar bo'ladi. 10 kilolar bo'ladi. Da bunday kichiramaydi savatimiz. Katta savatlar qilamiz, 10 kilolar bo'ladi. 6 kilo, 7 kilo har kuniga qurt bo'ladi. Yo'q, haftalik pishamiz. Bir haftada kunlikka 10 litr, 15 litr sut sovib olamiz ichkilardan. Keyin uni pishirib uyitamiz, qattiq qilamiz. Qattiqni keyin xaltaga bo'shatib, uni haftaligi yaqinlashgandan keyin mashinkaga solib aylantirib moyini olamiz yog'ini. Yog'idan keyin buni qaynatib bostiramiz xaltaga solish. Oq buz xaltada suv oqa. Mana shu bu katta savatlarga qilinadi. Ish katta savatlarga qilinadi. Mana siz bunga qilsangiz bo'ladi. To'ldi endi buni olib qo'yaylik. To'ldi mana. Ha, qo'l ko'msin bu. Ong endi buni olib qo'y. Mana. Maxsus qurt quritadigan savat. Savat. Havo o'tib turishi ham yaxshi ekan-da quritadigan paytda. Mana. Bu yerda hamma nima deydi, tabiati ham chiroyli ekan. Havosi toza, mahsuloti tabiiy. Odamlar qaramasa ham kerak-a. Mana buvalar kiryapti hozir. Salkam 80 laga mana ikkita qariyamiz bor. Tepalarda ham bor endi ular yetib kela olmadi, hali ko'rasizlar. Shunday o'g'lim. Xudoga shukr. Mana bular ham qari momay, lekin yosh. 70 dan oshgan. To'g'risida 70 dan oshgan. 70 dan oshganga o'xshashmasa kerak. Ha. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Alloyim aytganingiz kelsin. Manzarani qarang, chiroyliligini. Ikkita tog' dorasidan bara o'tgan va to'g'ri ham cho'qqi ko'rinib turibdi. Manzara juda ham ajoyib.
bu yoldan soyda yoqasidagi daraxtlar bilan juda ham chiroyli peyzaj hosil qilgan. O'shaqa qarab ketyapmiz, ketdik. Shularning uyasi. Mana bu ajoyib ajoyib uyachalar. Qani? Qochingchi. Ko'p tog' tizmalarida bilsanglar, ikkita tog' bir-bir bilan qo'shiladigan joyda hech qanaqa yorug'ligi, ochiqligi bo'lmaydi. Ikkinchi tog'ga birinchi tog'dan oshib ketsa bo'ladi. Lekin mana bu ikkita kattagina tog'da qo'shilgan joyda mana bunday yo'l deyiladimi, yorug' deyiladimi, shunaqa joy hosil bo'lgan. O'ziga xos manzara. Chiroyli. Juda ham selfi chiqadigan joy. Qoragim darasi. Bemor o'tib ketsa bo'lar, yo'l bor. Shu joyda bo'lganmi shu vaqt? Ha, mana shu kamarda. Nima bo'lgan shunda? Tepadan tosh tumalab kelgan, kalladan mana shu yerdan mana kalla bo'linib ketgan mana. Yarim kilolik bo'lganmi, 200 gramlik bo'lganmi, katta tosh kelganda shuda 1 yarim kun degandan keyin izlab qishloq hammasi izlashga tushdi, keyin topib oldik. Tepadan tosh kelib tiganiga shu doktorlar aniqladi, davolanib vaziyatni nito deb qoldi. Xayrlar joyda emas lekin. Bu joylardan yurishga ehtiyot bo'lish kerak ekan, hozirgi gaplardan keyin. Ha, ehtiyot bo'lishga, o'zimizni asrashga ko'proq harakat qilamiz, lekin daraga qoyil. Bunaqa darani hali ko'rmagandim. Juda ham yo'lagi kichkina. Ba'zi joyiga odam sig'masdan. Nima deydi? Qisilib uchishga to'g'ri keladi. Ba'zi joylar mana bunaqa antiqa. Mana. Xuddi kamarga o'xshab ichkariga. Mana. Soyabonga o'xshab kirgan. Tepada. Joy. Dara juda ham chiroyli, faqat hozirgi amaka aytgan gaplardan keyin ozgina ehtiyotkorlik talab qiladi. Tog' uchida quzg'un ko'rdik. Bu yerda quzg'un ham bor ekan. Burgut. Tabiati ham o'ziga xos, ajoyib. Daradagi eng tor joyi bu yerda faqat bitta odam sig'adi xolos. Lekin mana bu joydan ozgina qiyinroq. Bizada bir cho'ponimiz shu yerda qamalib qolganda bir tog' ustida. Qanaqa qamaladi? Ha, bizga borgan, qaytib kelmay qolganda. Bir sutka yig'lagan. Echkisi toqqa qamalib qolgan, shunga chiqqan. U qamalib qolganda u ham tusha olmay qolganda. Ha, tosh bosib qolganda, to'g'rimi yo'lini? Yo'q, yo'q, oyoq to'yib ketadi. Past shunchalik tikkalik tusha olmaydi. Ha. Chiqishda qanday chiqib olgan, hayron, hamma hayron. Endi qaytishda tusha olmay qolganda. Keyin bir sutka yig'lagan u, o'sha bola. Hozir shu edi u, cho'pon hozir. Ha. Tog'ga chiqmagan bo'lganda u keyin. Mana bu buloqda, ya'ni mana bu suv oqayotgan, mana bu joydan, mana bu joydan oqayotgan buloqni Qaragum buloqi deyishar ekan. Darani nomi ham shu buloqni nomi bilan Qaragum darasi, ya'ni buloqi darasi deb nomlangan. Dara juda ham tor. Keyin hozir suhbatdoshimiz aytish bo'yicha bu yerdan yolg'iz yurish juda ham xavfli, chunki bu yerda har xil holatlar bo'lgan. Cho'ponlarni qamalib qolishi, tosh tushishi, shunaqa holatlar. Bu yerda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Bu yerga keladigan odam mahalliy aholidan o'ziga hamroq olmasa iloji yo'q. Lekin buloqni suvi juda ham tiniq. Bu oldinlari katta
hacimde çıkan bugün eken, neken hazır kum tolup kogarlı güçün az rahat çıkı yaptı. Bana şu bula. Bana hazır kışlağda hizmet kursuda degen mihman uyga geldik. Bugün tününde şu yerde ötküzemiz hazır. Bizi gelişimizde ataylab. Bana bir adı. İftarlığıyla tayyarlab qoyib tas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamay, omonmisiz? Ichmisiz? Yaxshimi, yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Qana charchamay keldingizmi? Bog'a shukr. Xush kelibsiz. Omon. Xabar, teşekkür o'yinda bu texnomizni yaxshi kunlarga. Omon. Alloh akbar. Ha, qana charchamay yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Sog'ingiz. Rahmat aka. Charchamaysizmi? Rais bog'irashim, charchamaysizmi? Charchamaysizmi? Shukr. Shukr. Mahallasiga. Hozir og'iz ochishmadimi? Hozir og'iz ochishga nima deydi? O'z vaqti deyib keldik. Hozir xudo xolasa shu yerda og'zimizni ochib iftor deydi qilamiz. Qamarni suvda savorgan. Bu hozir nima? Chalop. Qatiq. Suv. Ko'katlar aralashgan. Shunday. Yalpiz, ha? Ayronda endi biz tilda aytganda. Ayron, ha. Bizda chalop deydi, bu ichida har xil ko'katlar. Ha, şeralagi. Seyredi mi tilim? Ravoshdi. Bir ochib ko'raylik-chi. Oldim bunaqa narsani hech tatib ko'rmagan edim. Hozir bu birinchisi. Tog'dan baland joydan olgan ravoshimiz. Menimcha shunday archiladi. Mana. Bismillah. Tamam, o'zgacha. Qoddovcha g'ora deydimi, shunga yaqinroq tam. Aytishlaricha bu hazm qilishda yaxshilaydi. Ya'ni inson ishtahasini yaxshi bo'lishiga sababchi bo'ladigan tog'dagi o'simlik. Bunisi esa kuvidan chiqqan sariyog'. Boshqacha usulda olingan. Echkiniki, ha? Ha, bu echkiniki ekan. Echkini sariyog'i. Super. Menga juda ham yoqdi. Hozir mana bolajonlar maktabga tayyorgarlik ko'ryapti. 8-9 km atrofida yo'lga eshayda borib kelishadi. Mazza yaxshimi? Qani, isming nima? Shahzod. Shahzod. Nechinchi sinfda o'qisan? 9. 9? Ha, yaxshi. Hozir sinfdoshlaringa qarab tursanmi? Ha, to'g'ri kelish kerak. Nechta odam ishlaydi? Yaxtam. Bir kishi keladi. Bular eng uzoqdan keladi, ha? Mali. To'xtachi. Ketar ketar malta. Ketasizmi? Yo'q, endi ketdim. Sen ketyapsanmi? O'zing ketasanmi? Ha. Sanda doshmasmi bu? Yo'q, kichkaramiz, kichina. Ha, qaysi sinfda o'qiysan? 7. 7. Yaxshi. Zo'r. Hozir kech qolmaydi, tezda ketyapsan. Ha. Yaxshi o'qishlar. Ha. Qani sumka? Orjinda. Orjinda. Qo'y. Bozor. Gap yo'q. Malayot.
Uzun maktab kaçan taşkil topgan? Maktab aslı taşkil topçu 1978 yılda şöyle taşkil topgan. Ben kuruşumca binamız, kanalımız 78 yılda kurulgan. Bu 1998 yılda kurulgan. Haa. 98'de. Keyin maktabımız 98 yılda bir de pilal bu açıldı da maktabımız 49'ga kareydi. Son alakalı maktab bugünden keyin 98 yıl. Bu buna 2014 yılda kurulur. Devletimiz tamamen kurulur. Yani hazır etibar verirsiniz. Bu 78 yıldaki binayam. Hmm. 98 yılda kurulgen binayam. Ahalı tamamen haşar yolu. Haşar yolu bilen kurulgen. Kigen ahalı köpeygenden kigen. Maktab, başka maktabdan alakada bulup çıkıp. 49'dan acıralı çıkmış. 49 maktabdan alakada bulup acıralı çıkmış. Hmm. Yani bu tarafta. Hmm. Davlat tomonidan 2014 yılda qurilgan. Davlat tomonidan 96 o'rin qurib berilgan. Lekin 163 ta o'quvchim bor edi. Hozir 161 ta o'quvchim bor. Ikkita o'quvchimiz qo'shni maktabga ketdi. Shu shahar ko'chgani uchun. Hozir 161 ta o'quvchim bor. Shuning uchun bir seminar qilish uchun mana shu qo'shimcha binoni qurganmiz. Endi qo'shimcha binodan ham foydalaniladi. Foydalanib turibmiz hozir. Ya'ni o'quvchilar olis hududlardan ham kelishadi. Eshakda, otda ham keladi. Shuning uchun maktabga kech qolib kelmaslik va kech qolib ketmaslik uchun ya'ni o'quvchilarni bir smenada, faqat bir smenada o'qitiladi. Eng sinfdagi eng oz o'quvchi soni 7 ta. 7 ta. Bitta sinfda eng ozi 7 ta. Eng ko'pi 18 ta. Lekin maktab filialida 1 sinfdan 4 sinfgacha o'qiydigan bolalarning umumiy soni 7 ta. 7 ta. 7 ta o'quvchimiz mavjud. Biz 12 ta edi, shu yil 4 sinfni bitirib shu yerga keldi-da. Shuning uchun 7 ta o'qaldi, 11 ta, 12 tagacha o'qiydi o'quvchi. Shu yil tuman hokimi tomonidan ta'mirlanib berildi. Yaxshi uylarimizni yaxshi qurib berildi. Hamma sohalar o'ziga xos qiziq holatda bo'lgan ushbu qishloqni bitta narsasi meni o'ylantirganda, aholini tibbiy ehtiyojlari qanday qondirilgan. Bunga ham aynan mana shu hududga moslab yechim topilgan. Yechim esa mana bu UAZik. Burulish qarang, odam yuragi. Ozgina xato bilan. Taxtasi bo'lmasa ozgina xato bilan pastga tushib ketish hech gap emas-da. Mana. Bitta narsa bo'layaptiki. Bu yo'ldan yurayotganda odam yuragini xovuchlab yurmasa bo'lmaydi. Mutaxassis agarda bunaqa maxsus texnikani yaxshi minish shaplonmaydigan odam bo'lsa, chuqurga tashlab yuborish hech gap emas. Bu yo'llar shunaqa tor, jard yoqasidan shunday qayriladi. Yuragi baquvvatlar uchun mo'ljallangan yo'llar ekan. Yurak baquvvat bo'lishi kerak. Keyin texnika maxsus bo'lish kerak, bo'lmasa qiyin. Mana tez tibbiy yordamni aloqasi. Alo. Eshitamiz. Qaysi ko'chadan? Shunaqa aloqaga chiqib, bemorning manziliga borib, birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatiladi. Og'irroq bemor bo'lsa tuman markaziga yuboriladi. Qishloqda bu chekkasidan bu chekkasigacha bo'lgan masofa qancha? 25 km. 25 km masofani atrofida aynan mana shu tez tibbiy yordam mashinasi faoliyat yuritadi. Qishloqdagi suv tegirmonini ko'rsatamiz deyishganda, amaki ko'zimga sig' tuyulgan, sig' ko'ringanlar, lekin qayerda ko'rganimni eslamadim-da, hozir so'rasam pastda ko'rishganimiz, ya'ni maktab direktori 40-chi maktab, 80-chi maktab direktori hozir bizga shu qishloqqa xizmat qilayotgan o'zlarini suv tegirmonlarini ko'rsatadilar. Birgalikda tomosha qilamiz.
Ketdik. Atrafıda kırgınmanda tigirmanda. Çünkü uşa doğuda saldırakta faz borasız ve uşa yakta erken aldı tigirman var. Uşa yerden 10 partil pilsimde nuhayette pilengemendi. İşekte ort borgenmen bir 70-80 kere 10 ballarım yaş. Kiyin bunu taşın Navai'den apkildirdim. Kızı orta çöldem apkildirdim de şuradan tigirman kurdurdum. Hazır kudagamın kalla şükür. Şu adamlar aksa onun part bir hemen, bu mesela uzun oylamda işletemem, kere vakti işletemem de kere masrafı tuttum. Hiç hani bir harcat su ile elene tamam. Elektrik yok yani hiç nerede kere gelmez. Fakat su bu sebep oldu bana. Noel... Taşıgı, ne dedi, yemirlişi? Yok, yemirlişi yok. Çünkü Langar taşıdan bugün yemirliydi. Bu orta çöldük ama yemirliydi. Çünkü çakmak taşı var. Eğer buğdayı boğulmasa alıyor çıkarardı o yüzden. Lapılar alıyor çıkarıyor. Yedirilişi yok. Yani. Bana şu hazır 90 yılda kurganım var. Hazır kurganımda başta karayip 31 yıl böyle yaptım. Neden hali kemiğen yok. Şu tırışta tırpıkta. Bir kap buğdayı karınca da çıkarardı. Bir kap buğdayı 3 saatlerde çıkarıp verirdi. Eğer su dükup edin. Miha suyunu kemara koyup ben normalde işte tırpıkta. 3 saatte çıkarıp verirdi eğer suyunu dükup edersen. Bunu en bayağısı su. Söyledim ama o kadar gen su. Hazır kança, un çıkardı, kança kipayı çıkardı bunda. Bunda kipa kup çıkmaydı. Çünkü kipa özü adamga sağlıkka faydası da. Özümüzge en avalan bol bana şu kipa. Sakır için kasallıkka dava kipa. Buna kipa. Ma kigen mihmanla kubunca apta. 2 kilo, 3 kilo özler kirayla istimalini apta bir ama. Kim sorasa da. Lekin bazı magazinde un faydası yok. Bunu eğer magazinde undan bitta non yekemsiz, bundan yarim ton nonga qarningiz to'yadi. Kunimi ochqamaysiz ham 90 lir. Ana shu tomoni yaxshi. Qadimda ota bo'yamiz mana shu 20 dan foydalangan. Taş yorug'ining orasidan suv chiqyapti, bu tarafdan ham suv chiqyapti. Lekin mana bu joyga tosh oldiga kelib yaxshilab quloq soladigan bo'lsangiz, tosh ichida g'uldirlagan xuddi qanchadir tepalikdan pastga qarab suv tushayotganga o'xshaydi. Bu yerda aholi g'uldir buloq deyishar ekan, ya'ni g'uldirab suv chiqqanligi uchun. Antiqa. Mana hozir toshga yaqin turganimiz sari tovush balandlaydi. Yerdagi mana bu o'simliklardan, tog' giyohlardan chiqayotgan hid juda ham boshqacha. Odamga bir yoqimli. Xuddiki ichingizdagi qaysidir bir dardlarni davolab borayotganga o'xshaydi. Tog' ko'rinishiga keladigan bo'lsak, tog' ko'rinishi ham hamma joyda ham tog' o'ziga xos, o'ziga xos ko'rinishga ega, lekin bu ham bu yerdagi tog'larda ham ko'rinishi boshqacha. Toshlarini joylashi, ayniqsa mana bu tog'i oq tog' deyishiga masalan e'tibor bersangiz bo'ladi, tog' rangi ham oqqa yaqin. Ko'p joyda qizil tog' bo'ladi, qora tog' bo'ladi, lekin bu oqqa yaqinligi uchun ham shunaqa deb atashgan bo'lsa kerak. Manzara juda ham chiroyli. Samiz mana bodom. Mana bir bodom deydi. Mana bu yil sovuq bo'lganligi uchun urib ketgan, mana mevachasi ham bor mana. Ye, ana. Ko'rdingiz mana, mana bu mevani pishgandan keyin uzib olib buni nima qilinadi? Yoq qilinadi. I shuni yog'i agarda kimda qattiq ichi og'rib qolsa yoki tishi og'rib qolsa, o'shani chinib tishiga bog'sa ham tish og'riqlari, ich og'riqlari, quloq og'riqlari ham qoladi. Buni faqat yog'idan, mana chaynaganingizda oppoq suv chiqadi. Mana tog'ri bo'chi, tog'dirovarchi. Bu
bizde gazlı vardı, gaz su deyimizdi. Gazlı su örneğe yiyişadı. Bu yiyenizden keyin fakat odamdı tez oçkırtadı. Avukat yedirttirişki öndeydi. Şimdi olup kalıgende asker binke vazifasını bacaradı. Bodom mevalari mana. Ko'ryapsizmi mana? Mevalari. Bu bodom mevalari. Buni katta bo'ladi. Bu mag'izli. Bundan ko'pincha yog' olinadi. Qizg'ir yog'i. Bu galgi ko'rsatuvimizning so'nggi manzili o'sha qishloqning tog'lar orasidagi zanjirli soyi bo'ldi. O'zi doim ayniqsa yoz payti kelganda dam olganda joy qidirasiz, qayerga borib, qaysi tabiat qo'ynini, qaysi tabiat manzaralarini tomosha qilsam kerak ekan deb o'ylasangiz kerak. Aynan biz tavsiya qiladigan joyimiz Angidon qishlog'i va uning atrofidagi tog'li joylar. O'ylaymizki, ko'rsatuvimiz sizga yoqdi. Agarda shunday bo'lsa, like bosing va izohlar qoldiring. Kanalimizga esa obuna bo'lishni unutmang. Keyingi manzillarda ko'rishguncha, xayr.